Klassik uslub va ilg'or texnologiyalarning mukammal muvozanatini izlayapsizmi? Tanishing, har qanday interyerga uyg'un tushadigan beg'ubor oq rangdagi Citronic Shine. Nafis dizayn ortida Full DC inverter texnologiyasi yashiringan. Bu maksimal jimjitlik va yuqori energiya tejash demakdir. Motorga 10 yillik kafolat va butun O'zbekiston bo'ylab 5 yillik servis amal qiladi. Sog'lig'ingiz uchun asosiy yutuq aqlli to'rdi havo oqimi va mayin tarqatish rejimidir. Konditsioner yopiq jalyuzi bilan sovutadi va havoni maxsus teshikchalar orqali mayin o'tkazadi. Yelvizaklarni butunlay unuting. Ichki va tashqi bloklardagi ikki konturli PTC-10 tizimi tufayli ushbu model qishga to'liq tayyor. Isitish tizim muzlashsiz kuchli bo'ladi. Golden Fin qoplamasi esa radiatorni zanglashdan ishonchli himoya qiladi. Citronic Shine bu mutlaq qulaylik, ishonchlilik va klassik uslub. Biz uni butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Buyurtma uchun plyus qo'ying.